Yaxshi dam oldingizmi oyijon? Yaxshi bolam, o'zing ham yaxshi dam oldingmi? Assalomu alaykum oyijon. Va alaykum assalom. Kelin, yaxshi dam oldingizmi? Yaxshi, o'zingiz ham yaxshi dam oldingizmi? Rahmat, yaxshi. Mana bu grafik siz uchun yozib chiqqanman. Aynan tana holatingizga mosladim. Buni hozir birgalikda xolodilnikka ilamiz. Har kuni bunga qarab, albatta bajarib borasiz kundalik rejangizni. Qani kelin, birgalikda ilamiz buni. Bor. Xo'p bo'ladi oyijon. Kelyapsizmi? Bu yerda sizni suv ichishingiz, ovqatlanishingiz, mashqlarni bajarishingiz hammasi berilgan. Mana shunga qarab, hammasini vaqtida, soatida bajarasiz. Bu sizga buyruq. Xo'p bo'ladi oyijon. Oho, bu ovqatlarga meni qornim to'ymaydi-ku. Qanday kunlarga qoldim-a? Ertalab 2 stakan suv, bitta qaynatilgan tuxum, bitta pomidor, yana ko'katlar. Qoyil, hurmatli qaynonajon, men bunaqa rejimga amal qilishga bardoshim yetarmikan-a? Ha, mayli, bir mazza qilib ovqatlaning. Oho, oyijon, mazza qilib ovqat yerkanmiz-da. Kelin, shoshmang. Bu narsalar siz uchun umuman mumkin emas. Siz uchun mumkin bo'lgani faqat sut. Kelin, shoshmang. Atiga bir stakan sutmi? Oyijon? Ha, ozishingiz uchun 1 stakan sut. Boshqa ortiqcha narsa mumkin emas. Xo'p bo'ladi oyijon. Dieta qilib ozishimiz bu sog'lom bo'lib ozish degani. Ertaga erta tong, saharda 1000 qadam, kechki vaqt 1000 qadam birgalikda yuramiz. Oyijon, bittagina iltimosim bor edi. Xo'sh, Shu ertalablari 10,000 qadam yurmasam maylimi? Erta tong nonushta tayyorlashim kerak. Hovli supurishim kerak. Bularga ulgurmayman oyijon. ulgurasiz kelin. Bu chaqqon bo'lasiz degani. Shunaqa chaqqon bo'lish uchun ozish majburiy sizga. Xo'p bo'ladi oyijon.